yana yok dedim. Do'stlar, Matiz mana Matizlar qatoridan 2005-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Matiz chiqdi. Metan gazlari tayyor ekan, mana 3 porshinli Matiz rullar gidravliki. Mana shu holatda turibdi mashinamiz. Qarshi mashina bozorida dalollari yurgan ekan. Yana xizmat qiladi. Oldi shofyor bilan, shofyor oldidagisi sizga foydalanuvchi elektrikchi probega 621 000 bo'libdi. Chexol poliga qilingan, polik yo'q, chexollar bor. Yaxshi, Matiz olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ko'raverasizlar. Metallari ham bor. Mana egasi. Pulni nechta so'rayapsiz aka? 35 million. Bozor narxi qimadimi? Hozir keldim o'zi. Ha, hozir keldingiz-a? Nechta qilib beramiz endi uni? Kelishamiz endi. Kelishtirib beramiz-a? Ha, kelishamiz. Bo'ldi. Telefon nomeringizni berib qo'ysangiz? 97-lik 911 4515. 4515. Mashinaning xarajatlari yo'qmi? Bor. Nima qilish kerak xarajat? Nima xarajat? Rushni to'g'irlash kerak. Rushni to'g'irlash kerak-a? Ha. Ballonlar ham sal ketdi-a ballonga. Bo'ladi, bo'ladi. Yo taraflar. Ha, bo'ladi. Kraskasi qanday buni? Polni bo'lgan. Polni bo'lgan, ha, asfalt bo'lgan. Ha. Bo'ldi. Do'stlar, mashina ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bemalol kelishtirib beradilar aka. Do'stlar, navbatdagi Oppo Matizimiz chiqdi. 2009-yil ishlab chiqarilgan MX variantdagi Matizimiz 3 porshinlik, propallar bor ekan, 305 talik. Yangi fiskadagi propallar qo'yilganman deyaptilar. Mana motor holatda ishlab turibdi. Mashinani ko'rib ketaveramiz sekin. Balonlari yaxshi holati. Kraskalar qanday aka? Radnoy. O'zinikimi? Ishlari stikli podyomli oddiy, простой variantda 233 000 probeg yuribdi. Magnitofonlari, chexol poliklari hammasi joyida ekan. Orqalarini tonirovka qilib qo'yibdilar. Orqasini ochsam. Hozir ochib ko'rsam orqasini. Matiz olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ko'raverasizlar. Kraskasi radnoy. Propanlar qo'yilgan. Propanni avval ko'rsatib o'tamanda. Bagajni qayerdan ochaydik? Bagajni bitta ochib bering. Pastami, pasta edimi? Turmasi? Kaltni ochasiz. Ha, bo'ldi, ochib bering. Bitta propanni ko'rib qo'yaylik, bagajlarni. Mana bagaj holati. Mana tabletka propanlar qo'yilgan. Nechta yuryapsiz propan mana, zapravka bilan? Bitta. 630 km. 630 ta? Mana deysiz. Mashinaning xarajatlari yo'qmi boshqa? Xarajat umuman yo'q. Motorda, adovat korobkalar yaxshimi? Yo'q, hammasi to'g'ri. Bo'ldi. Javob ha mashinaga? Yo'q, o'zim minganman. Mashin hamma joyi toza. Bo'ldi, yaxshi. Faqat haydash kerak. Bo'ldi. Qancha qilib berasiz aka buni narxini? 5000 so'raydi. 37.5-28. Yana kelishtirib beramiz, ha? Chotki narx qilib beramiz, ha? Do'stlar, mana Matiz yoqqan bo'lsa, krafani bor. Ko'rdingizmi o'zingizlar? Telefon nomeringizni berib qo'ysangiz? 97-lik. Aha. 677. 0277. Katta rahmat, sog' bo'ling. Bozorsiz bo'lsin. Matizga. Do'stlar, navbatdagi Oppo Matizimiz chiqdi. Rangdagi 2010-yil ishlab chiqarilgan ekan. Matizimiz простой variantdagisidan. Ko'rib o'tiramiz. Xo'p, toza benzinda ekan, ha? Propan gaz metalni qo'yilmagan, ha? Yaxshi. Kraskasi qanday mashinaning? Matiz.
Balon holatları. Qayerda bor dediniz? Karnızda. Karnızda bor ha, faqat. Yaxshi, bozor narx qildimi? İçki görünüşleri bana. Probegi 81 bin ya? 81 bin yürüttü probegi. Magnetofonları bor ekan. Polik yok. Çiholları uzun radyo tutsa. Yaxshi, bagaj bitti, açaylık. Bagaj bitti. O'sha do'stdan ko'rma. Yaxshi. Mashinaning xarajatlari bormi? Xarajat qilinmaydimi? Petrol ketdi. Yo'q, ha bitta qo'yib ketdim. Bagaj holati nima? Terat yo'q qotib qoldi. Belgi yo'q edi. Majoylarda ketdi, ochildi. Montörli. Yaxshi. Nechta so'rayapmiz narxini? 46 milyon. Yani kilsen mi? Telefon numarınızı verip koysayız. 91. 91'li. 961. 961. 76-70. 76-70. Böyle. Variant kim kibiramız mı bir? Yarım pulu ge. Eğer çıksa. Hayır, kuramız. Yaplaşalım. Yaplaşalımız ha. Böyle. Katta rahmet, bozarız versin. Çarşamay. Matiz yokkan bu ise bana. Dostu. Kurdiyle. Diyemolan. Alakayı çıkırasla. Kilistir verile. Do'stlar, Matiz navbatdagisi, qaymoq sovetdagisi 2010-yilda ishlab chiqarilgan benzinda gazda qo'yilmagan gidravlik rul 3 ta porshinli Matizimiz. Tepada mana shoxlari bor. Xo'p, ichki ko'rinishi. Probeglari 184 ming probeg yuribdi. Magnetofonlari hammasi joyida, o'zining radio chexoli, poliklari bor. Magazinni bitta ochib ko'raylikchi. Oldu stikli pajamlıkla elektrik stik. Orkada mekanik yapıp tuttu. Matizimiz. Bakın o şimdi yine ki. Baya şalat. Oğul karol yat köşe çıkar. Gel be. Maşın içine kirlar. Maşadan holat. Kirillosini ko'raylikchi, mana kirilla holat. Ikkasi ham sepib qo'yishdim deyman. Ikkita diskasi. Aka, nechta pul so'rayapsiz mashinaga? 14 million, kraska yo'q mashina. Kelishtirib beramizmi? Kelishtirib beramiz. Xarajat yo'qmi mashinada? Xarajat yo'q. Yaxshi. Telefon numarangizni berib qo'ysangiz bo'ldi. 99-79-71-11. Rahmat, sağ bo'ling. Mana shu Matizga ko'rasizlar, yoqqan bo'lsa, ma'qul bo'lsa.